Manga qarang, qanaqa erkaksiz siz o'zi. Oldingi oy mashinangiz arendasini ham men o'zim to'lab berganman. Bunda uyda o'tirib, "Xo'p bo'ladi, adajonisi" deb hamma aytganini qilishi uchun deylar, masalan, meni boqib qo'yish kerakmi? To'g'rimi, Go'zal? Bilmadim endi, to'g'risini deyishgan hayronman. O'rtoq, nolib urmagin. Ering yomon odam emas-ku. Erkak kishida bir undoq, bir bundoq bo'ladi. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Alloh hozir senga beryapti. O'rtoq, sabr qilaverib charchadim o'zi. Deylar, qayerda shuncha pulni topibsan? Seni eplab ham bo'lmayapti-yu. Oldingi oy divazida yuruvding, hozir 9 gap yo'q lekin. Elnor, hozir Instagramda ancha ish yaxshi bo'lib qolgan. Hop adasi, esimda hozir korzinkadan narsalarni olib o'taman uyga. Qizlar menga ruxsat. Erim o'sha yillar kelyapti. Korzinkadan narsalarni olib o'tishim kerak edi. Dilya, hozir keldik-ku, ozgina o'tir. Hali erib ko'rishamiz. Go'zal, Instagram deysan, bu pismuni eri zo'r pul topadi. Ahamiyat berganmisan, hech ham eri to'g'risida kommentariy bermaydi. To'g'ri aytasan. Har doim xo'p bo'ladi deydi.